Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimizni doimiy kuzatuvchilar. Bugun Toshkent shahri Sergeli tumani Sergeli 2 ga keldim. Mana orqamizda metro. Ushbu joyda sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan новостройка miz bor. Do'stlar, e'tibor beringlar. Albatta videoga like bosing, kommentariy fikringizni yozing. Har qanday fikringiz biz uchun muhim va biz unga javob berishga harakat qilamiz. Do'stlar, menga ko'p murojaat bo'ladi. Ya'ni man почти 7-8 yildan beri shu uylarni reklama qilaman. Bu quruvchi kompaniyani man azaldan taniganim uchun oldingi uylar reklama qilganman. Bu yerda uy qolmagan, deyarli uy qolmagan, 30 tagina xonadon qolibdi. Shunga akadan iltimos qildik, keling, bizni obunachilar ham sizni uyingizdan olib qolishsin degan maqsadda keldim. Do'stlar, aslida рассрочка yo'q, lekin obunachilar uchun 30 dona uyimiz bor ekan, kelishib рассрочка ga yilni oxirigacha gaplashsangiz bo'ladi, lekin undan uyog'iga bermaydi. Sababi bular uyni o'z yonidan qurishadi va pullari yetarli va yaxshi kompaniya. Qurilish sifatini ko'ring, hujjatlar bilan tanishing va ishonch hosil qilganingizdan keyin uyni sotib oling. Har doim aytaman, Toshkent shahrida quruvchi ko'p, ishonchlisi kam. Har bir kompaniya hujjatni olib, kopiya qilib olasizmi, kelib o'rganib, soliqdan qarzi bormi, bankdan qarzi bormi, hammasi biling. Ishonch bilan aytaman, ushbu kompaniya rahbari, ya'ni to'rtta kompaniyasi bo'lsa, birorta kompaniyasi soliqdan yoki na bankdan krediti bor, bemalol surishtirib olishingiz mumkin. Yana bir marta aytamiz, har doim uy, vatan olayotganingizda ishonchli kompaniya va ishonchli qurilish kompaniyasidan oling, sifatli quradi va ishiga javob beradi. E'tibor bering, bizni YouTube kanalimizda почти ancha vaqtdan beri yangi новостройка chiqarmayapmiz, chunki quruvchilar ko'pi мошенник bo'lib ketgan. Shu sababdan bugun sizlarga ishonchli bo'lgan mana shu 30 dona uy qolibdi, shuni o'z obunachilarimga ilishdim, ulashdim deganim. Va albatta sog' bo'ling, ushbu xonadon egasi aylaning.